bo'lajak olimlar ilmiy muhitda yuksak intellektual salohiyat egasi bo'lib shakllanadi ilmiy muhitni yaratish ilmiy atmosferani muhofaza qilish uchun davlatimiz yoshlariga juda keng imkoniyatlar eshigini ochmoqda ijtimoiy yangilikka ega g'oyalar har qanday jamiyatda har qanday davrda albatta qadr topadi bugungi zamon shiddati tezkorlikni talab qilgani uchun ham innovatsion g'oya mualliflarini o'z vaqtida topish qo'llab quvvatlash masalasi davlat siyosatining asosiy yo'nalishlaridan biriga aylanib ulgurgan bu borada o'zbekiston respublikasi innovatsion rivojlanish vazirligi huzuridagi yoshlar akademiyasi eng yangi g'oyalarni qo'llab quvvatlab kelayotgani e'tirofga loyiq bugungi dasturimiz orqali akademiyaning yana bir a'zosi va uning loyihasi bilan tanishamiz assalomu alaykum men xudobeddi shavkatjon islom karimov nomidagi toshkent davlat texnik universiteti birinchi bosqich magistrantiman avvalo o'z loyiham haqida gapirib bermoqchiman qisqacha loyiham transformatorlarda yong'in va portlashdan himoyalash qurilmasi loyihasining asoschisiman bu loyiham hozirgi uh, kunda hammamizga ma'lum global muammoga chiqib bormoqda ya'ni iste'molchilarni uzluksiz elektr toki bilan ta'minlash hozirgi kunda qishloqlarda shahar sanoat zonalarida uh, elektr toki bilan ta'minlash global muammoga chiqib bormoqda ya'ni um, biz olib chiqqan ya'ni biz ixtiro qilgan loyihamiz transformatorlarda qo'llaniladi transformatorlarda to'liq avtomatlashtirilgan sovutish tizimi bilan himoyalanadi bu loyihamga keladigan bo'lsak bu loyihamda birinchi olib chiqayotganimda juda ko'p tajribalar qilganman bu transformatorlarni boshida ixtiro qilayotganimda juda ko'p portlatganman innovatsiyaga kirib kelishimga ham aynan shu loyiham orqali kirib kelganman ikki ming yigirma birinchi yilda texnovest texnologik marafoni uyushtirilgan ya'ni vodiy yoshlari uchun texnovest texnologik marafoni uyushtirilgan qo'qon shahrida bo'lib o'tgan qo'qonda o'z loyiham ya'ni transformatorlarni yong'in portlashdan himoyalash qurilmasi bilan qatnashdim o'shanda loyihamdagi kamchiliklar deymizmi yoki loyihamdagi o'sha ozgincha muammo tufayli qo'qon uh, shahrida texnovesda uh, g'oliblikni qo'ldan berdim o'z ustimda ishlab loyihamning kamchiliklarini to'ldirib toshkent shahrida respublika bosqichiga uh, texnoves texo marafonini respublika bosqichida qatnashishga ahd qildim uh, va uh, o'sha 2021 yil o'zbekiston respublikasi innovatsion rivojlanish vazirligini texnoveys texnologik marafonida respublika bosqichida qatnashdim shu yerda bir hafta bir yarim hafta mobaynida o'z loyihamiz ustida juda ko'p ish iş, ishladik iş, barcha viloyatlardan o'zbekistondagi barcha viloyatlardan o'sha respublika bosqichiga chiqqan loyihalar keldi shundan keyin uh, men ham shu yerda qatnashdim uh, va o'z loyihamni o'sha enda qo'qonni yutqazib qo'yganimda asosiy kamchiliklarimni to'liq to'ldirgan holda respublika bosqichiga ya keldim ya'ni manda o'shanda kamchilik bo'lgan bu loyihani prototipi mavjudemas bo'lmagan keyin bu yerga keldim loyihamni prototipi mavjud edi prototipini innovatsion rivojlanish vazirligi qoshidagi yoshlar akademiyasi tomonidan yosh olim tanlovi doirasida ya'ni prototipni yaratish uchun boshlang'ich mablag' berildi ya'ni bo'lajak olim tanlov doirasida ilmiy g'oyadan sakson besh million so'm pul pul yutib shu loyihamni prototipini yaratdim ya'ni o'sha uh, mahalliy sharoitlarda transformatorlarni eng muammoli joylarga borib o'rganib o'z prototipimni o'sha uh, muammoli qishloqlarda qo'lladim va o'sha yerda uh, manga qishloqlardagi bo'layotgan muammolar haqida hududiy elektr tarmoqlari shu yerga borsang shunaqa muammosi bor transformatorni aholida elektr toki bilan uzilish juda ko'p bo'lyapti degan manga bo'lgan o'sha takliflarni berishdi man o'sha yerga borib o'sha transformatorlar o'rgandim oylab yillar ketdi keyin o'sha transformatorim mukammal darajaga yetdi o'sha birinchi qo'llaganimga mana hozirda uch yil bo'layotgan bo'lsa hozirda o'sha qo'llagan transformatorim to'liq avtomatlashtirilgan tizimda ishlab iste'molchilarni uzluksiz elektr toki bilan ta'minlayapti ya'ni innovatsion rivojlanish vazirlik qoshidagi yoshlar akademiyasi biz yosh tadqiqotchi yosh olimlarni o'sha biz loyiha ya'ni g'oya bilan kelamiz bu yerga g'oya bilan kelib tayyor mahsulot darajaga yetish uchun bizni qo'llab quvvatlab bizga moliyaviy tomondan hamma narsa moliyaviy tomonga borib taqaladi moliyaviy tomondan qo'llab quvvatlab bizni g'oyalarimizni tayyor prototip ya'ni tayyor mahsulotga yetkazishga bir sababchi bo'lyapti doim va qo'llab quvvatlab kelyapti shundan keyin hududlarga qo'yishni boshladim va hozirda ikki ming yigirma birinchi yilda texnovestexo marafoni respublika bosqichiga keldim o'sha mukammal loyiham bilan qatnashib texnovest texnologik marafoni respublika bosqichida g'olibi bo'lib o'n besh million so'm rag'bat puli sifatida oldim bu bizga rag'bat bu loyihalarimizni yanada qo'llab quvvatlash buning natijasida o'sha muammoli dolzarb muammoli muammolar yechish uchun bizni doim qo'llab quvvatlash uchun beriladi mablag'lar shu mablag'ni ham o'sh transformatorimni yanada mukammallashtirish uchun sarfladim bu loyihamni 2022 yil yangi o'zbekiston bog'ida hurmatli prezidentimizga ko'rsatishga erishdim ya'ni hurmatli prezidentimizga to'g'ridan to'g'ri o'zlarining yonida turib o'sha işte, loyihamni ya'ni transformatorlarni yong'in va portlashdan himoyalash qurilmasini to'g'ridan to'g'ri ko'rsatib berishga erishdim hurmatli prezidentimiz kelishlari bilan o'zimga qandaydir sig'magan holda o'zimda qanaqadir hissiyotlar uyg'onib keldilar to'g'ridan to'g'ri muloqotda o'sha salomlashib shu loyiham haqida ruxsat bersangiz gapirib bermoqchiman desam juda qiziqish bilan loyihamga boqdi va o'sha yerda gapirishni boshladim hurmatli prezidentimiz shunaqa gap aytdilar o'sha men loyiha qilganimdan shu yo'nalish bo'yicha ish qilayotganimdan g'ururlanib ketdim ya'ni bu energetika sohasida aynan transformatorlarda uchrayotgan bu siz olib chiqqan muammolar bu hozir chiqqan emas oldindan bo'lgan sizni loyihangiz aynan shu soha bo'yicha muammoni yechayotgani bu juda katta yutug'imiz degan menga gaplarni gapirdi va loyihamni ishlatib berishimni o'sha yerda ishlatib berdim va o'tirib har bitta qo'ygan narsamni juda katta mehr bilan ko'rdilar kuzatdilar va hurmatli prezidentimiz mandan qanaqa anaqa so'raysan nima taklif berasan manga degan tashabbus bilan chiqdilar o'shanda hurmatli prezidentimizga hurmatli prezident hozirdagi tumanlar qishloqlarni o'rganib chiqishim natijasida transformatorlarda muammolar kundan kunga oshib boryapti ya'ni iste'molchilar soni ortishi bilan transformatorlarga bo'lgan yuklama yanada oshib boradi shuni to'liq tushuntirib berdim hurmatli prezidentimiz taklif so'radilar taklifda hurmatli prezident ə, agar ruxsat bersangiz shu transformatorni yong'in portlashdan himoyalash qurilmasini farg'ona ya'ni o'zim yashab turgan farg'ona viloyati yaziyomon tumanida ishlab chiqarishni yo'lga qo'ymoqchiman deb taklif berdim bunga senga nima to'sqinlik qilyapti sizga nima to'sqinlik qilyapti hammasini yechamiz hammasini bajaramiz degan menga nima berdi hamma narsa moliyaviy tomondan bor taqaladi shuning uchun hurmatli prezidentimiz har birini o'rganib chiqib har bitta o'sha gapimni to'liq mag'zini chaqqan holda menga imtiyoz berdilar ya'ni farg'ona viloyati yazyivon tumanida bu loyihamni ishlab chiqarish uchun amaliy yordam berishini doim yonimda bo'lishini va qo'llab quvvatlashini aytdilar shundan keyin hozirda bu loyiha bo'yicha farg'ona viloyati yazyvon tumanida yer ajratilgan hozirda o'sha energetika va innovatsion rivojlanish vazirligi bilan birgalikda moliyalashtirish ishlari olib borilmoqda xudo xohlasa ikki ming yigirma uchinchi yilda qurilish boshlanadi yangi avtomatlashtirilgan sovutish tizimi bilan transformatorlarni jihozlab butun o'zbekistonni uzluksiz elektr toki bilan ta'minlashga erishmoqda nimaga aynan transformatorlarni o'z yashab turgan hududimda ishlab chiqarishni yo'lga qo'ymoqchiman bilasizlarki farg'ona viloyati yazimon tumani uchta viloyatni markazida joylashgan ya'ni uchta viloyatda vodiy sharoitida transformatorlar bilan bo'lgan bo'ladigan muammolar juda ko'p shuning uchun aynan vodiy ya'ni men yashab turgan farg'ona viloyati yazivon tumanida bu loyihamni joriy qilsak biz men o'ylayman juda katta muammolarni yechgan bo'lamiz men asli farg'ona viloyati yazivon tumanidanman oilam otam tadbirkorlar onam uy bekasi opam bor o'zim va singlim turmush o'rtog'im bor va kichkinagina muhammad ali ismli o'g'lim bor bu yutuqlarim faqatgina bu yutuqlar emas yanada ko'plab yutuqlarim bor ular haqida ham gapirib bersam bo'ladi ya'ni ikki ming yigirma birinchi yil qozog'istonning nursulton shahrida o'tkazilgan yilning eng yosh olimi tanlovi doirasida qozog'istonga bordim o'z loyiham bilan ya'ni o'z loyiham transformatorlar bilan bordim transformator yong'in portlashidan himoyalash qurilmasi bilan birgalikda bordim o'sha yerda qatnashdim va qozog'iston nur sulton shahrida mdh mdhni o'n to'rtta respublikadan kelgan eng yosh tadqiqotchilar bilan tengma teng yelkama yelka raqobatlashdik shundan keyin o'sha yerda men loyiham qanaqadir global muammoligi uchun yoki innovatsion <imitation> loyihadagi innovatsiyaligi yangiligi borligi uchun e, nur sulton shahrida shu loyihamni eng yaxshi innovatsion loyiha va eng yosh tadqiqotchi e, nominatsiyasi bo'yicha birinchi o'rin oltin medal sohibi bo'ldim va o'sha yerda ham loyihamni yanada rivojlantirish uchun moliyaviy tomondan rag'bat oldim bu loyihamni yanada rivojlantirish yo'lida turli xil mamlakatlarni ilmiy jurnallari ya'ni nufuzli jurnallarida o'z maqolalarimni chop etishga erishdim bu bilan o'sha hozirdagi transformatorlar undan keyin ham juda ko'p ixtirolarga qo'l urdim shular haqida chet el jurnallarida to'liq holda maqolalarim chop etildi shundan keyin o'zbekiston uh, yoki mdhning o'n to'rtta respublika mdh mamlakatlari ichida o'z loyihalariga ega bo'lgan yoshlar o'rtasida tanlovlar e'lon qilishni boshladi shu tanlovda ham qatnashib eng yaxshi eng yosh ixtirochi nominatsiyasi bo'yicha u yerda ham oltin medal olishga erishdim hozirda uh, innovatsion rivojlanish vazirligi hamda uh, meni qo'llab quvvatlab turgan uh, ota onam uh, ko'maklarida shuncha yutuqlarga erishdim yaqindagina 2022 yil 8 dekabrda o'zbekiston uh, Respublikamizning konstitutsiyasining 33 yilligi uh, estalik nishoni bilan farg'ona viloyati hokimligi tomonidan taqdirlandim bu uh, meni kamtarona xizmatlarim uchun ota onamni menga bergan tarbiyasi uchun deb viloyat hokimi tomonidan uh, taqib qo'yildi men shu uh, yo'nalishga kirganimdan yoki innovatsion sohalarga qanaqadir o'zimdagi o'sha g'oyalarim bilan innovatsion rivojlanish vazirligiga kelganimdan juda katta o'zimda g'urur his qilaman chunki shu uh, innovatsiya bizni har bitta ixtirochini qo'llab quvvatlab kelayotgan bir mukammal tashkilot deymizmi yoki bir mukammal kuchga ega bo'lgan tashkilot deymizmi biz yosh tadqiqotchilarni doim qo'llab quvvatlab bizni g'oyalarimizni to'liq moliyalashtirib buni g'oyadan toki prototip mahalliy sharoitlarga qo'llanish sanoat zonalariga qo'llanishgacha bo'lgan joygacha olib boradigan bir tashkilot bu innovatsion rivojlanish vazirligi deb o'ylayman hozirdagi yoshlarni ixtirochilarni qo'llab quvvatlayotgan bizga o'xshagan yosh tadqiqotchilarni qo'llab kelayotgan bir tashkilot bu innovatsion rivojlanish vazirligi hamda innovatsion rivojlanish vazirligi qoshidagi yoshlar akademiyasi a'zosiman bu bizga nima beradi yoshlar akademiyasi bizni g'oyalarimizni tayyor mahsulotgacha yetkazishga bir yo'llanma yoki o'sha yerdagi yoshlar akademiyasidagi qo'llab quvvatlashi bizni g'oyadan toki prototipgacha bo'lgan jarayonni to'liq o'zlari nazorat qiladilar o'zlari qo'llab quvvatlaydi agar ruxsat bersanglar o'z loyiham ya'ni transformatorlarni yong'in va portlashdan himoyalash qurilmasini shu yerda mavjud ya'ni prototipini innovatsion rivojlanish vazirligiga olib kelganmiz shu yerda to'liq tushuntirib bermoqchiman mana aytib o'tganimdek hozirda biz innovatsion rivojlanish vazirligini ko'rgazmalar zalidamiz ko'rgazmalar zalida biz sizga aytib o'tgan loyiham ya'ni transformatorlarni yong'in va portlashdan himoyalash qurilmasini innovatsion rivojlanish vazirligini ko'rgazmalar zaliga joylashtirilgan agar ruxsat bersanglar shu loyiham haqida batafsil gapirib bermoqchiman ya'ni transformatorlar mavjud hozirda xalq xo'jaligida sanoat korxonalarida yoki energetika sohasini turli yo'nalishlarida transformatorlar o'z vazifalarini turlicha bajarmoqda shu bajarish natijasida transformatorlar bilan bog'liq qisqa tutashuv portlash yoki qizish holatlari yuzaga kelyapti ma'lumki transformatorlar qizish darajasiga yetishiga asosiy sabab bu iste'molchilardan tushayotgan ortiqcha yuklama hisoblanadi bu yuklama natijasida transformatorlar portlab ketadi yoki qisqa tutashuv bo'lib tarmoqdan uzib qo'yiladi buning natijasida esa iste'molchilar elektr to'kisiz qoladi biz xuddi shunday muammolarni o'rganib bunga ilmiy va innovatsion yechim qilishimiz natijasida biz shu transformatorlarni yong'in va portlashdan himoyah qurilmasini yaratdik bu bo'yicha o'zbekiston respublikasi intellektual mulk agentligini patentini ham qo'lga kiritdik hozir bu loyiha haqida to'liqroq batafsilroq gapirib berishim mumkin ya'ni a, transformatorlar mavjud transformatorlar mavjud biz qo'shgan yangilik ya'ni transformatorlarni avtomatlashtirilgan sovutish tizimi bu bilan biz transformatorlar ortiqcha yuklama tushganda ham ma'lumki transformator ortiqcha yuklama tushganda cho'lg'amlarni atmotka qismida qizish yuzaga keladi buni atmotkani sovutish tizimi bu moy bo'ladi moy kabi bilan sovutiladi biz agar transformatorlarga avtomatlashtirilgan sovutish tizimini kiritsak ya'ni qo'ydik tarmoqda sinab ko'rdik biz transformatorlarni tarmoqdagi ortiqcha yuklama tushganda ham to'liq atmotka qismini quvvatini oshirishga sababchi bo'lamiz ya'ni transformatorni moy qismi qizimasa atmotka ortiqcha ortiqcha yuklamadasas qizimasa ya'ni biz qo'ygan sovutish tizimi doim muvozanatlashtirib tursa sovutish tizimi ortiqcha yuklama tushganda ham to'liq avtomat avtomatik ravishda tarmoqda uzilish yuzaga kelmaydi bu bilan biz iste'molchilarni uzluksiz elektr toki bilan ta'minlashga erishishimiz mumkin hozirda qurilmamiz ishlash tizimi quyidagicha ya'ni po'lat korpus ichiga joylashtirilgan maxsus trubkalar yordamida transformatorni atmotka qismiga atmotka qismiga sovutish tizimini kiritganmiz ya'ni atmotka qismini to'liq sovutganmiz bu bilan transformator birinchidan ortiqcha yuklama tushganda qizmaydi ikkinchidan transformatorni ichidagi atmotkasi to'liq sovutilgandan keyin bundagi quvvat ortadi bu bilan biz transformatorni uzluksiz va uzoq muddat ishlashini ta'minlashga erishamiz. bu, bu loyihamizni hozirda ishlab chiqarish butun o'zbekistonga joriy qilish bo'yicha ishlar ketmoqda ya'ni bu transformatorimizni avtomatlashtirilgan sovutish tizimini iste'molchilarni uzluksiz elektr toki bilan ta'minlashga erishamiz qo'shni mamlakatlarga eksport qilish imkoniyatini yaratamiz